تزرق تزرق بلا قليلا. أوبا كلا السفر خير جبورا مس. فرانسيس هم مول قنشة 40 كيلوغرام مول تشوس نارخ سيني قزықтырмайды ма? Сендан нимадыр сатып алганы келмедик. Унда неге келдиңиз? Текинге оламыз. Яна бирор нима дейиштан алдын ойлап көрсең болардо. Сен яш баланы муз қаймағын алып қойыш керексен. Фрэнсисни чу чура алмайсан. Энди хазирлашмайсан? Йўқ. Chunki jahlim chiqdi. Kechir Fransiz, kechir. Bilaman, ishonmaysan, ammo molingni sotishga yordam berishim mumkin. Yana bir marta aldasang o'zingdan ko'r. Ayab o'tirmayman, tushundingmi? Menga 2 kun ber. Ishing hal bo'ladi. Salom bijoy og'a. Tanishing. Mol qancha? 40 kilogram. Nima? 40 kilogram? Bunaqa hajmdagi molni faqat Marey sotib oladi. Uning odamlari bilan tanishtirib qo'yish mumkin. Shahar savdo markazida istagan narsangni, shuningdek Mareyni ham topasan. Kechirasiz. Bu sizniki emasmi?
Buni o'zingiz ham bilasiz. خلاف کیلو؟ خانچه سوری افسان؟ خمس نالسنگیز اون فایز چو بیرمن مال نقیر دالی؟ پنجاب چه گیرستن؟ گیرستگ بولده، لیکن مرینین اونز یتکز بیروچس با چیما او؟ چیما اونو قیردن تابسن بولده؟ چیما اولمان ایش قلدگن لردن؟ پالیتسیانه جنن سویمیده، هر دایم قرال بنا یراده جماعت جایلرده هم هشت منو اویله بطرمه آچمه باشلوی بارش ممکن شو یاکن اطراف تیه شیزیز ما؟ اسمینگیز نمه؟ سیز بلن گپلشش نیستم ایمان اسمم نیم ایچ نیدم یوک چیمو؟ کچرسیز شو محله ده یشه من جناب اویمگه قنگرا قلب تشریف کرشنگیز ممکن تلفون رقمم 267-10-34-15 تلفون رقمی منه قزقترمیده توسقنون قروب یوارب قانونمزده تاوله من جناب اشالین بو باشقه تکرارلنمیده اوزین اقلی قلب کرسطمخ چیمسن؟ اقلی لیک قلمه یبت شونچکی اویمزگه تیزراق بارشمز گیرک خطا قلدم کچرین التماس بزنو قوی وارین سر وعده بیرم من قیتب گیرم من بلکه یون گچه کزت بارشم نسترسن لیکن جناب جری منو تولگنده کتره همینه خجتلرم دو کردیز کو اونو گوه نامسی دوستمز نگیده قاب گیدب ده خجتلرن یارنگز دالت بیرشن چلی قیم من بلو قوین جناب خجتلرسنس که اشخنه خیلی ایش بیتمیده بولده جری من تولگ جناب تنچلیک من اولر توسقنو رو قچش گورنشتو جناب راجه جناب، سیز بلان آلدون چورش کنمز، گیاخواندی که قرش کورش بولم اینسپکتره یشواردن، می مخبر بولیم شلیه من، اوتکن یلده جگیشوارده اوتکن گیاخواندی که قرش کورش بوی چه سیمینار دو چورش کندیک. اسمینگیز نمه؟ مایا. منزلینگیز؟ بیبروز بیش، سایی سادن، سایی بابا کوچاسی، شرقی گوری گوان. اوتکن گل منزلینگیز نایت مگندینگیز؟ جناب یانلرده متاسکل خجتلری یوک قیردن کلی اپسیز یارم کچسی خجتلری یوک متاسکل ده دوستین بلن توسخنو اروب قچش گورنگن سن توسخ چرای چون قویل مگن دوستین خف آستگی قویگن آدم نه دوست دیش ممکن مکن کچرین جناب مایله برگل کچرم اوتکزی بار خب رحمت جناب هفته اولا و خجتلرن خر دایم یانینده آلو بیار شنقه بوب قالده ده دایم یانمده آلو بیاردم لیفتی گیتلردن خورقسیز نما؟ تونده ایسه یگیتلر بلن متاسیکل ده سایر قلب توسقلرن ارو بیارسیز خا جوده قزق ترانه نقطه تو این ینگه کینه فیلملر آلمه ماره، بگن خم قولگی چشمگن اینده
narkotik modda sotuvchisiga aylanishimga to'g'ri kelardi. Giyohvandlikka qarshi kurash bo'limi. Janob. Yash. Xo'sh, nima gap? Mariya birortasini aytdimi? Yo'q, janob. Unda nega meni shoshiltirding? Ertaga gaplashsak ham bo'lardi-ku. Yangi axborot beruvchini topdim. Qanday ma'lumotlar bor? To'liq ma'lumot olasiz. Ma'lumotlarni sir tutishning yagona yo'li kichik maxsus guruh tuzish. Siz va guruhimizdan tashqari hech kim operatsiya haqida bilmaydi. Guruhga kimlarni olasan? Atul Kalsekarni. U qonunni juda yaxshi biladi. U tayyorlagan ma'lumotlar sudda g'olib chiqishimizga yordam beradi. Yana kimdan? Yangi ishga kelgan yigit, Mahesh Pandeyni. Xo'sh qalay? Mahesh, xuddi sotuvchilarga o'xshab qoldingiz. Futbolka va jinsini nimasi yomon? Giyohvandlikka qarshi kurash bo'limida ishlayman. Yaxshi mutaxassis. Menda ham yaxshi nomzod bor. Biroz tentaknama, lekin tanishlari ko'p. O'z ishining ustasi. Kamlesh Savant. Savant. Хорошо, что вы все голые. Это упрощает нашу проверку. Видосос. Тешруву давом этрамыз. Yigitlar, operatsiyaga yash rahbarlik qiladi. Ish jarayoni haqida yashga hisobot berasiz. Giyohvand moddalar savdosi bilan shug'ullanadigan 4 jinoiy to'da haqida ma'lumot beraman. Birinchisi, sirkali angidrit bilan shug'ullanadi. Boshqarmangiz kimyoviy moddalar ishlab chiqaruvchi zavodni o'z nazoratiga olgan. Jinoyat zavodda noqonuniy ishlar bajarilmaydi. Jinoyatchilar shu zavod haydovchilari bilan til biriktirishgan. Ular kimyoviy moddani bilintirmay o'g'irlab, pochkalarga joylashtiradi va to'dalarga sotishadi. Kach. Gujarat. To'da markazi Kachda joylashgan. To'da boshi Kunvar. Sotuvchi Jarmesh. Sirkali angidrit narkotik modda hisoblanmaydi. Bu xomashyo. Undan mandrakas va qora doridan geroin olishda foydalanishadi. Jarmesh. Menga sen ham 15 litring ham kerakmas. Menga Kunvar kerak. Qanaqa Kunvar janob? Ahmoq. Javob noto'g'ri. Bu yerda 18 km uzoqlikda chegara yonida Bani qishlog'i joylashgan Kunvar ishni o'sha yerda turib boshqaradi, janob. Ishlab chiqaruvchilar, mol olib keluvchilar, sotuvchilar ham chet elliklar. O'ta xavfli va shafqatsiz to'da. Ular hech kimga ishonishmaydi. Barcha ishlarga Bruno boshchilik qiladi. Marjim, Goa. Da, to'g'ri, to'g'ri, shunday. Qora dorining asosiy qismi Mumbayga Panjob chegarasidan keltiriladi. Molning Mumbayga yetib kelishiga Pami va Ranjidar mas'uldirlar. Ular sobiq sportchilar. Chegarada, politsiyada, har yerda o'z odamlari bor ular. Jalandar qamoqxonasi. Chegaraga yetkazib bersang bo'lgani, qolganini odamlarim hal qilishadi. Qora dorini Mumbaydan kim olib ketadi? Nimalar deb sohib gapingizga tushunmayapman. Bu anglashilmovchilik. Sohib, sohib iltimos, gapimga quloq soling. Yo'q. Yolvaraman, sohib, kerak emas. Men aytaman, hammasini aytaman. Rajindar va Pami qayerdaligini aytaman. Qayerga qochyapsan? Mana! Janob! Janob!
aybim nima axir? Urmang, iltimos. Solon. Himachal Pradesh. Aynan o'sha yerda dori ishlab chiqaruvchi korxonalar orasida mandraks ishlab chiqaruvchi korxona ham mavjud. Mumbayga mandrak aynan o'sha korxonadan keltiriladi. Korxonani Mahender Singh boshqaradi. Yoki qisqaroq aytganda Monchi. Goa, Panjob, Gujarat, Himachal Pradesh. Atmaylar, bo'ldi, bo'ldi. Kimdir qimirlasa otaman. Iltimos otmanglar, otmanglar iltimos, otmang janob. Iltimos shavqat qiling. Kunvar, do'koning yopildi. Janob ofitser. Salom. Salom. Mayaman. Bilaman esimda. Sizdan uzr so'ramoqchi edim, janob. 3 marta sizga qo'pollik qildim. Ofitser ekanligingizni bilmagandim. Barcha topshiriqlarni a'lo darajada ado etsangiz kerak. Haqiqiy bezorilarga o'xshaysiz. Maqtov uchun rahmat. Har doim emas, shunday ko'rinishni istaganingizda. Bilak uzugingizni qaytarmoqchi bo'lganimda bezor bo'lib ko'rinmoqchi emasdim. Men o'ylabman-ki, shu bahonada ismingiz, manzilingiz va burjingizni bilmoqchi bo'lganman. Shundaymi? Yo'q, janob. Birinchi marta sizni mushlashayotganingizda ko'rgandim. Juda ham qo'rqib ketdim. U narkotik modda sotuvchisi edi. Bilaman. Aniqrog'i, qandaydir yomon ish qilganini keyinroq tushundim. Sizni ishontirib aytishim mumkinki, maxsus guruh ofitseri cho'ntagida taqinchoq ko'tarib yurmaydi. Gapiring. Nimani? Uzr so'ramoqchi edingiz shekilli, yo fikringizdan qaytdingizmi? Meni kechiring. Chindan ham afsusdaman, juda ham. Uzringiz qabul qilindi. Bu yerda nima qilyapsiz? Ijtimoiy tashkilotimizdagi bolalar bugun shu yerda musiqiy drama namoyish etishadi. Hayotda ikki narsadan qo'rqaman: musiqa va drama. Bolalar esa ikkisini ham namoyish etishar ekan. Jasur bolalar ekan. Xayr. Xayr. Narkotik moddalarga qarshi kurash bo'limi. Xo'sh. Bugun nega motam libosda emassan? Tushunmadim, janob. Narkotik moddalarni yondiramiz. Arvindga rahmat. Barcha to'dalar yo'q qilindi.
Yaş? Ha? Seninki ergent işançlı xabarçı mı? Bu haqdagi ma'lumotlar meni biroz hayron qoldirdi. Arvin giyohvand sotuvchilar bilan hech qachon aloqada bo'lmagan. U Andhra Pradeshdagi inqirozga uchragan kompyuter kompaniyasida ishlagan. Asosan Hindistondan tashqarida AQSh, Dubay, Singapurda yashagan. Salom, yaxshimisiz? Uning o'g'li Dubayda vafot etgan, sababi ma'lum emas. O'g'lim giyohvandlik qurboni bo'lgan degandi. Bu ishlarga aloqasi bo'lmagan odam ma'lumotlarni qayerdan olgan? Salom, yaxshimisiz? Shu tariqa o'g'lining o'limi uchun qasos olmoqchi deb o'ylayman. Bo'yin. Maxsus guruh barcha to'dalarni yo'q qildi. Hamma ish ishni rejalashtirgandek bo'ldi. Qalaysan, Vishnu? Yaxshiman, Anna. Arvin topshiriqni a'lo darajada bajardi. Endi bu yerga kelishing kerak. Tez orada boraman, tez kunda. Mombasa, Keniya. Alo. Janob Yashvardan. Eshitaman, kim bu? Mayaman. Sizni bezovta qilmadimmi? Maya, meni eslayapsizmi? Raqs va drama. Qanday unutishim mumkin? Janob, bir muammo chiqib qoldi. Sizni ovora qilganim uchun kechiring, janob. Hech qisi yo'q. Roshni, eng yaqin yordamchilarimizdan biri. Salom, Roshni. Salom, janob. Qanaqa muammo ekan? Roshni Sanjarnagarda yashaydi. Mahalliy yigitlar uni doim xafa qilishadi. Kimgadir shikoyat qilsang, yuzingga kislota sepamiz deb popsa qilisharkan. Unga yordam berish lozim, lekin buni qanday amalga oshirishni bilmayapman. Shuning uchun sizga qo'ng'iroq qilgandim, janob. Sizning yordamingizga ishonamiz. Hey! Unga nima deding o'zi, ha? Ana ular choy ichib o'tirishibdi. Boplapsan. Uyinga bor. Nima? Janob. Qo'rqma, boraver. Bor. Kelyapti. Sahovatli xonim, siz o'tkazib yuboring. Bizni chalg'itib, sekingina o'tib ketmoqchi bo'ldingmi? Senga gapiryapman, qayerga qarayapsan, ha?
Senga hech kim yordam bermaydi endi. Iltimos, o'tib ketay. Gapiravora bo'lma. Yuzga kislota sepsak, bir zumda aqli kirib qoladi uni. Ha, ishonaver. Yo'q. Gaping to'g'ri. Olib kel kislotani. Qani bo'l, bor. Yo'q, kerak emas, iltimos. Shunday qilishga to'g'ri keladi. Yaxshi gapga tushunmaganingdan keyin boshqa ilojimiz yo'q. Kimligimni bilmaysan, chog'i? Qani, gapimizni tushunmagan bo'lsang, hozir tushunib olasan. Unday qilmanglar. Hozir tushunib olasan hammasini. Hozir senga ko'rsatib qo'yamiz. Yuzingga sepaman, hozir sepaman. Mana, mana hozir sepaman. Mana senga. Uy. Bu kim bo'ldi? Politsiyachiga o'xshaydi. Yo, janob, janob iltimos. Biz shunchaki hazillashgandik, shoning. Yo, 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 yo. Bu kislota emas, janob. Oddiy suv xolos. Mana o'zingiz ko'rdingiz-ku. Yuzga sizga septim-ku. Oddiy suv, iltimos, iltimos. Shunchaki hazillashdim. To'pponcha o'qlanmagan. Tushunarlimi? Shu yerda to'xtatib boring. Shu yerdami? Ha. Janob, u chindan ham kislota bo'lganida-chi? Bezorni ko'rib nimalarga qodirligini tezda bilib olaman. Agar chindan ham kislota bo'lganida nima bo'lardi? Yuzimni kuydirardi. Bu haqda o'ylashni o'zi dahshatli. Siz esa buni oddiy holda aytdingiz. Xayriyatki shunday bo'lmadi. Oliy sud binosi, Mumbai. Katul. Hozirgina yetib keldik. Bino yonidamiz. Bo'pti. Xo'p. Janob ofitser. Salom. Salom. Dugonam bilan qahvaxonada o'tirgandik. Sizni ko'rib qoldim. Biz bilan qahva ichasiz? Kechirasiz, biroz band edim. Hozir bir ish yuzasidan sud bo'lyapti. Ishlaringiz tugagach keling. Sizni kutib turishimiz mumkin. Bunaqa maftunkor gulg'uncha qayerdan paydo bo'ldi? Sud qancha davom etishini bilmayman. Meni kutmanglar. O'zingizlar bemalol o'tiraveringlar. Bo'ptimi? Ko'rishguncha. Mayli. Xayr. Xayr. Bundan keyin unga ham ehtirom ko'rsatishimizga to'g'ri keladimi? Uy, lanat! Kamlesh! Kamlesh! Bu yoqqa, tezroq! Yo'ldan qochinglar! Qoching! Kamlesh, mashinani olib kel! Xo'p, janob! Tezroq. Tezroq hayda. Bo'la qol. Seven Hill kasalxonasi.
Janob ofitser. Ahvolingiz yaxshimi? Bu savolni men senga berishim kerak. Shu savoldan qo'rqayotgandim. Yolg'on gapira olmayman. Juda ham og'riyapti. Tashvishlanma, hammasi yaxshi bo'ladi. Doktorni chaqiray. Sudga bora olmaganingiz uchun meni qo'ymang. Agar men bilan qahva ichishga rozi bo'lganingizda bu ishlar bo'lmasdi. Hammasi yaxshi. Sudda g'olib chiqdik. Gaplarimni jiddiy qabul qilmang. Shunchaki hazillashdim. Sizga qarayman deb kelayotganimda mashinani ko'rmay qoldim. Mana hujjat. Rahmat. Yuring janob. Ha? Ko'ylagingni har kuni dazmollaysanmi deyman. Baribir g'ijim bo'ladi-ku. Ertalabdan boshlamasangiz-chi? Yashayan o'sha kasalxonadami? Menga qara oshna. Atul Svatiga uylangan. Sen ham Rashna bilan baxtlisan. Yash ikkimiz qolgandik. Yash ham yorini topganga o'xshaydi. Kasalxonadan beri kelmayapti. Bir o'zim bo'ydoqligimcha qolib ketaman chog'i. Biroz qora mag'z bo'lganim uchundirda, u ham tamom bo'ldi. Yo'q janob, yash unaqa emas. Qiz esa xudoni balosi. Bir tanish ayolim avto halokatga uchradi. Uni ko'tarib kasalxonaga olib bordim. Ha? Kasalxonadan esa uni er olib ketdi. Turmush qurgan ayol nikoh tumorini taqib yurishi shart. Ha. Ishingni o'zgartirdingmi? Nima? Doim shifoxonada qolib ketyapsan. Balki o'sha yerga ish kirib olarsan. Shifoxonaga 2 marta bordim xolos. Ehtiyot bo'l, sevib qolmagin yana. Diqqat e'tiboringni ishga qarat. Bas qilsang-chi, Svati. U men sababli avtohalokatga uchradi. Shuning uchun shifoxonaga borgandim. Juda achinarli. Ma hech nimalardir deganda, ammo unga ishona olmadim. Nima dedi? Qizni shifoxonaga olib ketayotganingda qattiq hayajonlanibsan. Hatto ko'zing ham yoshlanganmish. Yo'q, esimda yo'q. Juda qo'rqib ketdim, ha? Hoy omadsiz. Insoniy tuyg'ulardan namuncha uyalmasang, qo'rqqanmish. Bilaman, shifoxonaga 2 marta borgansan, lekin xayolan doim o'sha yerdasan. Tan olish shunchalar qiyinmi? Sevib qolganingni tan olsang-chi. Sevib qoldim. Svati, u bilan yana ko'rishamanmi yo'qmi bilmayman ham. Janob ofitser. Ha. Kollejda o'qib yurganimda qayerimnidir sindirib olishni orzu qilardim. Masalan, qo'limni sindirsam, hamma yigitlar menga g'amxo'rlik qilishadi deb o'ylardim. Ammo avtohalokat keyinroq sodir bo'ldi. Noto'g'ri joyda, noto'g'ri vaqtda. Boshqa vaziyatda va butunlay boshqa tana a'zoyim. Shunga qaramay, bu menga yoqdi. Janob ofitser? Ha. Nimadir bo'ldimi? Qoyil. Odatda do'stlarim menga gul, meva, shirinliklar keltirishardi. Lekin bu o'ziga xos sovg'a bo'ldi. To'pponcha uchun rahmat, janob ofitser. Shunchaki hazillashdim. Janob ofitser, hamma qizlar bilan o'zingizni shunaqa noqulay his qilasizmi yoki men ulardan farq qilamanmi? Men ko'rishadigan qizlar asosan jinoyatchilar, giyohvandlar yoki xabarchi bo'lishadi. Ular bilan suhbatlashish ancha oson. Oddiy qiz bo'lganim uchun men bilan o'zingizni noqulay his qilyapsiz? Yo'q, mana bu o'rindiq noqulay ekan. Biroz. O'rindiq? Salom opa. Salom. Inspektor Yash. Choy olib kelaman. Endi esa opangiz o'zini noqulay his qilyapti. To'g'rimi? E'tibor bermang. Politsiya inspektorining yonida ko'pchilik o'zini noqulay his qiladi. Biz oddiy odamlarmiz. Men ham oddiy odamman. Demak, siz ham oddiy odammisiz? Qanchalar oddiy ekaningizni vaqt ko'rsatadi, janob ofitser. Tarona.tv
eng yangi kinofilmlar olami. Vishnu, kelmaysan deb umidim ham uzgandim. Men esa yo'q. Sizdan yiroqda yasha olmasam nima qilay? Yo'q. Kelganing yaxshi bo'ldi, Vishnu. Bu yo'g'iga rejalaring qanaqa? Bo'sh maydon. Raqiblar ham yo'q. Talab esa har qachongidan ko'proq. Endi savdo bilan faqat biz shug'ullanamiz. Hindistonni birgalikda boshqaramiz. Lekin bitta muammo. Qanaqa? Voy! Voy, qanchalar zerikkanimni bilsangiz edi. 4 hafta uyda o'tirib, hayotdan orqada qolib ketdim. Televizorda ko'radigan narsani o'zi yo'q. Vaqtimni ertayu kech 4 devor ichida o'tirib o'tkazdim. Opamni ko'rgani Panjiganga bormoqchiman. Uni juda ham sog'indim. Janob ofitser, men bilan birga borasizmi? Xo'sh, nima deysiz? Qachon ketyapsan, Yash? Bormayman. Bor, yoqsa bir kun to'yiga taklif qilsa, keyin pushaymon bo'lib o'tirasan. Yaxshi, mehmon bo'lib kelaman. Menga qara, Yash, hozircha muhim ish yo'q. Biroz dam olsang bo'ladi. Sizni yaxshi ko'raman, Atul. Sendan buni kutmagandim. Bora qol. Atul ham qarshi emas. Bormayman dedim-mi, bormayman. Gap tamom. तेरी है तमन्ना मेरी बन तू मुझको भी है बस तेरा बनना जान के हम मन जान है कैसी है ये कहानी अरे हो ना क्यों हैरानी जो प्यासे है क्यों पीते नहीं पानी कहना है अब साथ हमको रहना है जब दोनों दिल धड़कते हैं तो क्या है मुश्किल बस इतनी सी शिकायत है चुप रहने की जो आदत है छोड़ो कभी तो तुम कह दो जो कहता है दिल जो धड़कन में सांसों में एक राज है छुपा आ दुनिया से कह दे हम मेरे साथ आओ ना तू बताए ना मैं कहूँ जो तेरे मेरे दिल की है तमन्ना तेरी है तमन्ना मेरी बने तू मुझको भी है बस तेरा बनना जान के हम मन जान है कैसी है ये कहानी अरे हो ना क्यों है रानी
फासले हैं, पास आके भी हम कुछ दूर से हैं। क्यों झिझके से है दोनों, क्यों ठिठके से है दोनों, क्या जाने हम क्यों यूं मजबूर से हैं। Yer yuzida bundanda chiroyliroq maskan bo'lmasa kerak. Bor bo'lsa ham men uchun uning ahamiyati yo'q. Uyni ota-onam qurishgan. Ular hayot bo'lishganida bu yerga har dam olish kunlarida kelardik. Bu yerda yaxshi, yomon kunlarni boshimizdan o'tkazganmiz. Negadir sizni uyimizga olib kelgim keldi. Vaqtimni maroqli o'tkazdim. Rahmat. Kech tushib qoldi, uyga qaytish kerak. Nima? Sizga bir gap aytishim kerak. Siz haqingizda hech kim bilmaydigan narsani bilaman. Xo'sh, nima ekan? Mana bu qahrli yuz ifodasi hammani qo'rqitish uchun aslida. Qalban esa juda mehribon va ta'sirchansiz. Maya. Buni avtohalokat yuz bergan kuni sezgandim. Meni mashina o'rindig'iga yotqizib, boshimni mehr bilan ushlab qonni to'xtatishga urindingiz. O'rnimda boshqa odam bo'lganda ham xuddi shunday qilgan bo'lardi. Hamma ham ko'z yosh to'kmasa kerak. Buni hushimni yo'qotmasimdan oldin ko'rdim. Keyin asta-sekin hushimdan ketdim. O'lmasligimga ishonardim. Yagona tilagim ko'zimni ochganimda sizni ko'rish edi. Aynan shunday bo'ldi ham. Sizni ko'rdim. So'z boshi juda cho'zilib ketdimi? Hatto quyosh ham eshitib, zerikkanidan botdi. Mayli, asosiy gapga o'taman. Sizni sevaman. Ana aytdim. Kerak emasdi. Balki bu meni aybimdir. Atirgul yubormasam bo'larkan. Shunchaki do'stmiz deb o'ylagandim. Munosabatlarimizga aniqlik kiritish shart emas. Faqat uni muhabbat deb atama. Ko'z yosh to'kib sizni qo'rqitib qo'ymadimmi? Yomg'ir ostida oq sari kiyib sizni rom etishga urindimmi? Qo'lingizdan ushlashga harakat qildimmi? Aslida bu ishlarni qilishim mumkin edi, to'g'rimi? Har qanday qiz shunday qilgan bo'lardi, lekin men uni qiymasman. O'z tuyg'um haqida aytdim, xolos. Sizga yoqamanmi deb so'ramadim, siz ham meni sevasizmi deb so'ramadim. Shunchaki qalbimdagini izhor etdim. Bor yo'g'i shu, xolos. Yashvardan, aynan shunday javob berishingizni bilardim. Shu bois ham sizga savol bermadim. Ketdikmi? U haq. Chindan ham ahmoqsan. Ishdan chalg'imasligim lozim. Seningcha oilali ofitserlar ishlashmaydimi? Ular nazoratni yo'qotishadi. Ba'zan yuzlarida qo'rquvni ko'raman. Qo'rqoqsan, yash. Shunchaki qo'rqyapsan. Mavhumlikdan qo'rqasan, hayotingga hech kimni kiritmaysan. Bu qahramonlik emas, haqiqatan qochish deyiladi. Ushlashayotganingizni ko'rdim. O'ziga xos, o'zgacha. Ertaga mashg'ulotda ko'rishamiz. Xayr. Janob ofitser, ajoyib surpriz. Meni yonimga keldingizmi? Bu yerda boshqa hech kimni tanimayman. Senda gapim bor edi. Vaqting bormi? Albatta. Siz bilan suhbatlashish menga yoqadi. Yur.
Seni bu yerga nega chaqirganimni bilasanmi? Sevgi izhor qilish kemasdir? Ha. Muhabbatdan boshqa narsalar haqida ham o'ylaysanmi? Sevgi sen uchun muhimmi? Baland bo'yli, kelishgan yigitni yoqtirib qolgansan. Gap faqat kelishgan qomatda emas. Siz menga kuyib yig'ladingiz, to'g'rimi? Bu kam. Tushunmadim. Men haqimda nimalarni bilasan? Nafaqat ortimdan, hatto yuzimga qarab ham meni qo'pol va toshbag'irsan deyishadi. Bu meni o'zgartirmadi. Sen ham meni o'zgartira olmaysan. Shunday ajoyib narsani o'zgartirib nima qilaman? Ahmoq emasman. Narsa? Zamonaviy qizlar uchun yigitlar narsa bo'lib qolibdi-da. Narsa mushaklarni ko'z-ko'z qilsa xursand bo'lasiz. Sizlarga xushomad qilsa baxtiyor bo'lasiz. To'g'rimi? Ko'zoynaklarini yechib bizga boqsalar ham shod bo'lamiz. Agar o'sha narsa ertayu kech xizmatda bo'lsa-chi? Agar u qo'ng'iroqlaringa javob bera olmasa-chi? Yoki sen raqsga tushayotgan barni qurshab olsa, nima bo'ladi? Xo'sh? Agar o'sha narsa meni hibsga olsa ham e'tiroz bildirmayman. Uni sevishda davom etaman. Maya, niyating nima o'zi? Mendan nima istaysan? Hamisha siz bilan yashashni istayman. Hamisha yoningizda bo'lsam, baxtli bo'lsam. Siz bilan suhbatimiz aslo tugamasa, ba'zan janjallashib, keyin yelkangizga boshimni qo'yib yig'lasam, xuddi hozirgidek bir umr ishqingizda devona bo'lib yurishni istayman. Hamma qizlar singari boshqa orzularim ham bor. Sizni sevishni istayman. Har kuni ko'zlaringizga qarashni xohlayman. Vaqt soatim yetganida esa ko'zlarimni yumib bag'ringizda jon bersam deyman. Istaklarim shular xolos. Seni sevaman. Hamisha sevganman. Ilk bor ko'rganimda yoq sevib qolganman. Biroq seni aldadim. O'zimni ham, seni ham. Seni sevishimni tan olishni istamadim. Menga turmushga chiqasanmi? Yo'q. Yo'q. यहाँ रहा हो धुंधले धुंधले हल्के हल्के होश के है निशान तुम हम सफर हो तो सब है जैसे हंसी चांद से ज्यादा है जगमगाती जमीन प्यार में डूबी सी लगती है हर दिशा खोए खोए हम हैं जैसे यहाँ राहो राहो धुंधले धुंधले हल्के हल्के होश के है निशान क्या करूँ मैं बयान लड़खड़ाए जबान हम जो ऐसे मिल गए हैं अब इरादे ही नए हैं तुम ही कहो कैसे ना हो दिल में मेरे ये हलचल
हम तो जैसे हैं दीवाने, दिल की सारी बातें माने, तुम हो जहां मैं हूं वहां, दोनों हुए हैं पागल, कम ना हो दीवानगी अपनी, गुजरे यूं ही जिंदगी अपनी, दिल जो बताएंगे हम कहते जाएंगे हाँ। खाबो खाबो जागे सोए, खोए खोए हम है जैसे यहाँ, राहो राहो धुंधले धुंधले, हल्के हल्के होश के है निशान। खाबो खाबो जागे सोए, जैसे यहाँ, राहो राहो धुंधले धुंधले, हल्के हल्के होश के है निशान। तुम हम सफर हो तो सब है जैसे हसी, चांद से ज्यादा है जगमगाती जमी, प्यार में डूबी सी लगती है हर दिशा, हर दिशा। ularni bari bir pulga qimmat. Ammo mana bu hujjat ish berishi mumkin. Arvindning ma'lumotlariga ko'ra maxfiy guruh jinoiy to'dalarni yo'q qildi. Arvind bizni ham sotishi mumkin edi. Bu esa o'ta xavfli. Shuning uchun uni yo'q qildim. Ammo maxfiy guruhdagilar hamon tirik. Menga ular va oilalari haqida to'liq ma'lumot zarur. Ularni va oilalarini nima qilasan? Raqobatga chek qo'yildi. Ularni unut. Unutmaslik lozim. Xuddi sher singari. Tushunmadim. Sher. Sheram. Besh qadam tashlagach, orqada hech kim yo'qmikan deb o'girilib qaraydi. Manbasta o'limimni uyushtirish va raqiblarni yo'q qilish rejamdagi ikkinchi bosqich edi xolos. Lekin uchinchi bosqichdan so'ng xatoga yo'l qo'ysam, o'girilib ortimda o'sha maxsus guruhdagilarni ko'raman. Qanchalar kuchli ekanliklarini bilaman. Endi zaif tomonlarini ham bilmoqchiman. Qoyil. Demak, to'y 23 martga belgilandi. Yana bir oy kuchga to'g'ri kelar ekan. Kechqisi yo'q, do'konlarni aylanamiz. Ajoyib. Nega kech nima demayapsizlar? Yo o'zingizni noqulay his qilyapsizmi? Ular politsiya ofitserlari emas, maxsus guruh xodimlari. Xo'sh. Va nihoyat sen ham tuzoqqa tushding. Shundaymi? Nima ham qilardim? Sevib qoldim. Buni hayot deydilar. Zaiflashib qoldim. Yo'q, yosh, bu zaiflik emas. Ma'lumotlarni topdim, lekin guruhlari sir tutilgani bois, suratlari tiniq emas. Atul Kosikar, Villa Parleda yashaydi, oilali. Makesh, Dehlidagi soliq xizmatdan o'tkazilgan, qaylog'i bor ichna, madaniyat markazida ishlaydi. Kimlish, biroz tentaknamo, onasi Relagan Sifkida yashaydi. To'rtinchisichi? Uning qarindoshlari ham, zaif tomoni ham yo'q. Yolg'izligim mening kuchim edi. 8 yillik xizmatim davomida hech nimadan qo'rqmay ishladim. Chunki yaqin insonlarim yo'q edi. Naqasi bo'lmaydi. Har bir odamning zaif tomoni bo'ladi. Endi esa Maya bor. Balki u zaif tomonimga aylanar. Uni topish lozim. Shundagina uni nazorat qila olamiz. Uyda qolishing kerak edi, Vishnu. Mehmonxonada. Bu yerdaligimni faqat siz va odamlaringiz bilishadi. Qolganlar Vishnuni manbasda o'ldirishgan deb o'ylashadi.
Agar narkotik modda sotuvchilarni tutib olishsa katta ziyon ko'rmaymiz. Tutishmasa katta foyda ham ko'rmaymiz. Shuning uchun molni katta miqdorda jo'natamiz. Nima jo'natamiz? Ketamin. Chennayda 1 kilogram 35 ming turadi. Keniyada 1 kilogrammi million turadi. Bir qop ketamin jo'natamiz. Foyda esa 1 million. Ammo pul doim iz qoldiradi. Maxsus guruh shu izdan tushishi mumkin. Bizning savdoda pul bo'lmaydi. Shuni unutmaslik kerak. Mendan boshqa hech kimdan ola olmaysan. Joy faqat narxini o'zim hal qilaman. Kokain janob. Balki bu yerda sotiladigan narkotik moddadan ko'ra sifatliroq bo'lgani uchundir. Qachondan beri bu yerda sifatli narkotik modda sotilayotgan ekan? Yuqori sifatli kokain Mumbayda past sifatli narkotik modda narxida sotilyapti. Oqi jigarrang bahosida, demak, yangi sotuvchilar paydo bo'lgan. Bozorni egallamoqchi, sotuvchilar mol yetkazib beruvchilarni tanishmaydi ham. Telemarketing tizimi ishlayapti. Giyohvand modda kerak bo'lsa, joy vaqt narxini aytishadi. Pulini boshqa yerda, molni esa boshqa joyda qoldirishadi. Belgiyadagi Antwerpen aeroporti 70 kilogram. Kanada Montreal aeroporti 20 kilogram. Hammasi Mumbaydan jo'natiladi. Demak, chet ellarga jo'natiladigan narkotik moddalarni bu yerda ham sotishyapti. Lekin Kanadaga nisbatan Belgiyaga ko'proq jo'natilgan. Antwerpenga doimiy ravishda yuk jo'natadiganlarni aniqlash lozim. Haq ekansan. U bizga yordam bermagan. Ular raqiblardan xalos bo'lishgan. Arvind. Hushyor bo'lmog'imiz zarur. Arvind g'oyib bo'lgan. Aytchi, Arvind kredit kartasidan foydalanganmi? Yo'q janob, u doim naqd pul berardi. Qanaqa hujjatlarni ko'rsatgan? U Hyderabadda yashar ekan. Dehlidagi xodimlarimizdan yordam berishlarini so'radim. Atul qayerdasan? Vishakapatnamda. Arvindni topdingmi? Ha, Arvindni uyda o'qishga chipta va 10 yilga viza hujjatlarini topdim. Vishakapatnamga nega borgan? Topshiriq bajarilgach uni o'qishga jo'natishni va'da qilishgan. Aslida narga dunyoga ravona qilishgan. Mahalliy jinoiy to'dalar haqida ko'p ma'lumotga ega edi. Bizning yordamimizda kimdir raqiblardan xalos bo'lgan va kattagina foyda ko'rgan. Janob, mebellar eksporti bilan shug'ullanuvchi Viran Sharma. Mebellarga qo'shib Belgiyaga 50 kilogram jo'natamiz. Yuk jo'natish bo'yicha bir necha hujjatlar bor. Qo'lni ready oladimi? Belgiyadagi mijozlari mebel emas, ularning ichiga yashirilgan narkotik modda xarid qilishadi. U divanlarni 5000 yevro, stollarni 2000 yevrodan sotadi. Unga yetkazib berilgan yog'och taxtalardan esa foydalanmaydi. Shunday ekan, yog'och taxtalardan nima qiladi? O yog'och taxtani emas, ularga berkitilgan narsani sotib oladi. Yaltirashini ko'ryapsanmi? Hatto politsiya ko'ppaklari ham isini ola olmaydi. O'sha mebel fabrikasi qayerda ekan? Xo'sh, gapir oshna. O'zing shunaqa aqllimisan yo ortingda donolar? Donos turibdimi? Redi bilan qurilish ishlarini boshlanganda tanishganman. Bir kuni u g'isht va toshlar kukunchalik foyda keltirmasligini aytib qoldi. Keyin pulni savdo markazlarining qurilishlarga tikdik. Avval Gurgavda, so'ng Haydarobodda, endi Mumbayda yangi markazning ochilishini kutyapmiz. Janiper molni ochilish marosimida olib keladi. Hey,
ochilish kuni Reddi molni olib ketadi. Bir o'zimi? Bir o'zi. Tobingiz qochdimi aka? Molni ko'rsam yengil tortaman. Lekin aka, oddiy ish. Bilasan-ku, ishni shaxsan o'zim nazorat qilmasam, ko'nglim sira tinchimaydi. Kelishingga hojat yo'q demaganmidim. Seni uyga qaytarish oson bo'lmadi. Bor odamlar orasiga kir va hamma ishni o'zing kuzatib tur. Bora qol. Oldi bu yerda paytida men ham o'sha yerda bo'laman. Ularni tanib olishingiz mumkin. Shu ikkinchi qavatdagi elektr jihozlar do'konda amalga oshiriladi. O'sha yerda molni almashtirishadi. Qimirlama. Yo'ldan qoch. Ushla uni. To'xta. Qimirlama. To'xta yaramas. Qo'lingni ko'tar. Qo'lingni ko'tar. Qo'lingni ko'tar. Qo'lingni ko'tar. Taslim bo'ldim. Qimirlama. Meni hibsga oling. Olinglar. Yerga qo'y. Menda hech nima yo'q. Sumkam parada uni tashlab yubordim. Pulim ham yo'q. Sudda aybimni isbotlashga urinib ko'ringlarchi. Kim seni hibsga olamiz dedi? Tinchlan yash. Veraning guvohlik ko'rsatmalari bor. Sumkani savdo markazidan topamiz. Uning puli qanchalar ko'pligini tasavvur ham qila olmaysan. Advokat yollaydi. Quroli bor ekan otib tashlaymiz. Bu nima ofitserlarmisiz yoki bezorilarmi? Ha? Qanchadan qancha yoshlar sen tarqatayotgan ajal urug'ining qurboni bo'lishmoqda. Bas, yetar, meni hibsga oling. Yo'q, yash, otma. Bo'ldi, bo'ldi. U bizga tirik. Otamiz uni. Unday qilma. Nega tushunmaysan? Uni yashashga haqqi yo'q. Uni o'ldiraman. Yash. Yo'q. Unday qilma, yash. Yo'q. Yo'q. Thank you.
Hech nimadan afsuslanmayman, janob. Rediga o'xshagan jinoyatchilarni inson huquqlarini buzish bo'yicha komissiyasiga nechtasini jo'natdingiz? Agar jo'natganingizda ularga o'xshaganlarni inson deb bo'lmasligini tushungan bo'lardingiz. Haqiqatni ko'rishni istamayapsiz, janob. Ikkala tarafdan o'qlar otilganiga ko'plab hurmatli shaxslar guvoh bo'lishgan. Lekin ba'zi bir sabablarga ko'ra ulardan hech biri komissiyangizga guvohlik ko'rsatmasini bermagan. Turli terrorchilarni qo'lga olish uchun hukumatimiz 20 milliondan ortiq mablag' sarflagan. Biz esa bu muammoni 200 rupiyalik o'q bilan hal qildik. Qilgan ishimdan afsuslanmayman, janob. Redining bevasi Sondarya Redi va Visuel Chittining arizasiga ko'ra uni hibsga olish imkoniyatiga ega bo'lgansiz. Shundaymi, janob Kalsikar? Ha, janob, Redini hibsga olishimiz mumkin edi. Eran ortimizdan ish ko'rgan. Shuning uchun ham qo'lga tushgan. U akangizga qarshi guvohlik bergan. U guvoh hisoblanadi. Tarona.tv eng yangi kinofilmlar olami. Topish mumkinligini aniqladingmi? Mumbay yaqindagi qandaydir shaharchada maxsus bo'lim himoyasida. Aynan qayerda? Bala, unga shudir qo'y. Bir muddat shovqin ko'tarmaslik kerak. Unday qila olmayman. Akamni o'ldirishdi. Vishnu, sen hamma uchun o'lgansan. Bu ishing uchun bizni ayblashadi. Bala, beqiyor. U senga kim bo'ladi? Kechgan shunchaki qo'limda ishlaydi. Uning ismi nima? Ajay? Ha. Uni akang deb tasavvur qil. Tushunmadim. Hozir tushuntiraman. Hey! Vishnu! Ajay ukang edi, uni o'ldirdim. Buni bilasan, lekin qayerga berkinganimni bilmaysan. Kimdir senga yordam berishini istamasa, uni nima qilasan? Xo'sh, hozir sen ham shunday qilaymi? Hammasini aniqlayman, Vishnu. Yaxshi. Sen Virani top. Men maxsus guruh bilan shug'ullanaman. Birinchi marta ishdan chetlatishganida men ham shunday asabiylashgandim. Bu qanaqasi, janob? Jinoyat qilgan Reddi, jazoni olgan biz bo'ldikmi? Ey, bilimdon. Ke o'tir, maza qilib dam olsang-chi, ha? Tinchlanma, Xesh, kel biz bilan o'tir. Meni jamoamdasan, hali bunaqa vaziyatlarga ko'p tushganmiz. Omadsizlar. Bu nimasi, janob ofitser? Topshiriq muvaffaqiyatli amalga oshirildi. To'ydan oldin lavozimingizni ko'tarishadi deb o'ylagandim. Sizni esa ishdan chetlatishibdi. Oilamni o'zim boqaman shekilli. Ha, lekin ish haqimni yarmini albatta olaman. Pora olishni ham bilmaydi. Yarim oylik ishlab yuraveradi. Peshonam qursin. Onam xursand bo'lsangiz, endi vaqtni birga o'tkazasiz. To'y sayohatlar, miriqib dam olinglar. Meni peshonam sho'rakan, qayliqim ham yo'q. Bittasi bor-da, lekin unda ishdan chetlatilmagandim. Achirashda. Bilimdon bilan qayerda tanishgansan? Bo'pti endi. Atul bilan Svati ham kelishadi. Rostmi? Svati bilan gaplashmayotganini bilasizmi o'zi? Svati uni tushunishi lozim. Atul o'ta mas'uliyatli. Hech qachon qonunni buzmaydi. Qanday vaziyat bo'lmasin, hamisha rost gapiradi. Hatto vazirga ham qarshi chiqishi mumkin. Ketdikmi? Ha, ketdik. Ishimizni to'xtatishimiz lozim. Buni amalga oshirish qiyin. Shunday qilmasak bo'lmaydi. Butun hudud bo'ylab xavfsizligimizni ta'minlash zarur. Bu oson bo'lmaydi, lekin harakat qilib ko'raman. Suratga olishni yaxshi ko'rasizmi? Yo'q. Buni senga kim aytdi? Shunchaki qorong'u xonani ko'rib so'radim-da. Ha, umuman olganda qorong'ulikni yaxshi ko'raman. Endi qorong'ulik bo'lmaydi. Yana sukunatni ham yoqtiraman. Bu haqda ham unuting.
Ba'zan pardalarni yopishim mumkin, lekin hech qachon jim o'tira olmayman. Amin. Oyi. Ushlanglar ularni. Jim tur. Kim sizlar o'zi? Lishtu, axir seni Keniyada o'lganim yo'q. Men bosta ham sen maxsus guruhni olib kelgan savdo markazida ham. Aybdorman. Bilmay qoldim, xato qildim. Yo, istamagandim. Meni kechir iltimos. Lishtu, xato qildim. Xato? Xatoing uchun javob berasan. Bola, labbe xo'jayin. Hammasini yo'q qil. Yo, Lishtu, bir o'zim aybdorman. Ularni o'ldirma. Meni o'ldir, meni. Tushunmabsan. Bu bilan seni jazolayapman. Bola. Yo'q. Endi yig'lashdan foyda yo'q. Xo'yini jazosi. Qorong'ulik, sukunat, oraliq masofa. Hatto uyda ham o'zingizni ofitserlardek tutasiz. O'rningizda bo'lsam, mana bu yerga o'tirardim. Va shirin suhbat qurardik. Bir-birimizga dilimizdagi gaplarni aytardik. Musiqa ostida raqsga tushardik keyin esa. Nega bunaqasiz? Shunaqa odamlar ham uchrab turadi. Zerikarli va qo'pol. Fojiali o'tmish ham yo'q. Shunga qaramay qiziqib ketyapman. Nahotki shunday kelishgan yigitning o'tmishi bo'lmasa. Qadringizga yetishmasa ham nega hayotingizni xavf ostiga qo'yib, yovuzlarga qarshi kurashasiz? Oldin politsiya, keyin jinoiy ishlar bo'limi, endi giyohvandlikka qarshi kurash bo'limi. Seni ham dahshatli o'tmishing yo'q. Shunday ekan, nega ijtimoiy tashkilotda ishlaysan? Baxtli bo'lishim, boshqalarni ham baxtli qilish uchun. Maqsadim shu. Sizning maqsadingiz qanaqa? Nega politsiyani tanlaganman? Hozirgi zamonda ota-onalar farzandlari harbiy xizmatda bo'lishini yoki politsiyada ishlashini orzu qilishmaydi. Aksincha, turli tomoshalarda qatnashib, qo'shiqchi, raqqos, yulduz bo'lishini xohlashadi. Xo'sh, unda bu ishni kim qiladi? Ming afsus, hozir yoshlar tungi klublarda narkotik moddalarni sotib olishadi. Bu bilan ular turli terrorchilar harakatiga yordam berishayotganini bilishmaydi. Tushuntira oldimmi, Maya? Hozir. Eshitaman. Kimdir Viran va uni oilasini o'ldirib ketibdi. Gapiraverat u. Ha. Reddining o'limi uchun qasd olishgan. Demak, narkotik modda savdosi bilan shug'ullanuvchilar ham faol ekanda. Shunga o'xshaydi. Komissar va shtat vaziriga xabar qil. Viran va uning oilasining o'limi bo'yicha jinoiy ish ochish lozim. Qo'ysang-chi, yash. Yana nima ham deyishim mumkin? Bo'pti, bu muhim emas. Alo. Viran haqida eshitdingmi? Kim bu? Hozir sen o'ylayotgan o'sha odamman. Viran sizlarga ma'lumot bermasligi kerak edi. U esa berdi va o'ldi. Akamni o'ldirmasligingiz kerak edi. Ammo o'ldirdingiz. Bu xato edi. Endi to'rtovingiz ham o'lasiz. Yana bir gap. Bugun qayliging bilan so'nggi bor film tomosha qilding. Seni o'ldirishadi u esa asiramga aylanadi. U dunyoda ham vijdon azobidan qutula olmaydi. Kim bu? Inspektor Yashvardhan. Ismimni aytsam uni hech qachon esingdan chiqarmaysan. Bahorgav, bu rasmiy iltimos emas. Hozir menga qayerdan qo'ng'iroq qilishganini bilib berasan. Yadav, labbay janob. Xiyobonni aylanib chiq. Hech kim yo'qmi-kin? Xo'p janob. Eshitaman, yash. Uni topganga o'xshayman. Barcha serjant va konstebllarga xabar jo'nat. Uyim yoniga kelishsin darhol. Xo'p janob. Qurol bilan. Shaxsiy mashina yoki taksilarda kelishsin.
xizmat mashinasi bo'lmasin. Bo'pti. Janob. Ha. Nyulishda qandaydir mashina turibdi. Mashina? Ha, janob. Zen rusumli oq avtomobil. Ro'yxatga olingan raqam o'rnida tixani yozuvi bor. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Atulnikiga borish kerak. Siz uydan doim shunday chiqasizmi yo menda ta'sirot uyg'otmoqchimisiz? Uyimga birinchi marta kelishing. Yana bir chiqish yo'lini ko'rsatmoqchiman. Kela qol. Alo? Uydami? Ha. Qizchi? Ular birga o'tirishibdi. Soqchilar ko'pmi? Bitta konstebel. Yana kimdir bormi? Politsiyachilar, mashinalar? Yo'q. Uni hozir gumdon qilsa bo'ladimi? Salom, Svati. Salom. Kelinglar. Ketyapsanmi? Ha. Mayli. Bo'pti. Unda xayrli tun tila. Xayr. Xayr, mayli. Xayr. Atul? Hozir. Xayrli tun. Xayrli tun. Kim ekan u? Raqamni aniqlashdi. Mutaxassislarning fikricha Xitoydan qo'ng'iroq qilishgan. SIM karta ham telefon raqami ham soxta. Tushunarli. Boshliq nima dedi? Kamlash va Makesh jinoyatchilarni tanib olish uchun o'sha yerda bo'lish kerak ekan. Ularning nishoni sensan. Sen ham o'sha yerda bo'lishing lozim. Buyrog'imizga qo'yib ber. Senga qurol kerak bo'lmaydi. Varunga qilingan vahshiyona hujumni Redzining yaqin kishisi amalga oshirgani aniq. U Redzini akam dedi. G'azab otiga mingandi. Kun bo'yi bizni kuzatgan. Svatsiyaning ofisidan keyin kinoteatrga borganimizni ham biladi. Ishonchim komil, uyimni uning odamlari kuzatishyapti. Bugun tunda menga hamla qiladi. Shundan so'ng uni kimligini bilib olamiz. Yaxshi, agar u kelmasa-chi? Keladi. Unga surpriz qilaylik. Inspektor, bora qolinglar. Kelishyapti. Janob? Kechirasiz yigitlar, uyqingizni buzdim. Kechqisi yo'q, janob. Bu yerda jang bo'ladi yoki hech nima bo'lmaydi. Agar adashgan bo'lsam, mendan xafa bo'lmaysiz. Kelishdikmi? Aytib qo'yay, uchalamizning qurolimiz yo'q. Vazifamiz qochib ketishlariga yo'l qo'ymaslik. Shunday ekan, olg'a. Mahesh, Kamlesh. Ana u qora darvoza. To'xta. Ismi esingdan chiqmadimi? Bugun ismingni aytasan. Shoshilma. Ishimni tugatgach, albatta aytaman. Qamoqqa tushgach aytishga majbur bo'lasan. Oldin meni qamoqqa olib ko'r, Yashvarda. Nazarimda bu ish aslo qo'lingdan kelmaydi. Thank you.
Vishnu. Ismim Vishnu. Eslab qol. O'z ixtiyorim bilan aytyapman. Vishnu man. Bu ishda Haydarobod bilan bog'liqlik bor. Reddining jinoyat olamini yo'q qilishga berilib ketib, Vishnu haqida butkul unutibmiz. Mashina kimniki ekan? O'g'irlangan janob. Jinoyatchilarning oddiy ish uslubi. Halok bo'lganlarni shaxsini aniqlanglar. Xo'p janob. Haydarobod va Mumbai politsiyasidan yordam so'rang. Xo'p janob. Yadav. Labay. Ertaga talab Haydarobodga jo'naysiz. Xo'p janob. Lekin janob, kechirasiz, Yash bilan bu ishni undan yaxshiroq bilamiz. Vazirlikdan buyruq olmagunimcha uni ishdan chetlatilganini bekor qila olmayman. Janob, u vahshiy va sabrsiz. Hech nima qilmay jim o'tira olmaydi. U tez orada yana hamla qiladi. Iltimos, buyruqni bekor qiling. Asabiylashma, Yash. U hujumga tayyor turganimizni biladi. Yana bir bor hujum qilishdan oldin yaxshilab o'ylab ko'radi. Rahmat janob. Vasu qo'ng'iroq qildi. Qo'rqib ketibdi. Vishnu bizni ishda har qanday zarar qoplash mumkin, lekin hech kim politsiyaga qarshi ochiqchasiga jang qilmaydi. Bu xato bo'ladi. Jang qilmasligingizni bilaman. Shuning uchun jangni o'zim boshladim. Vasuga aytib qo'y. Maxsus guruhni yo'q qilaman. Giyohvandlikka qarshi kurash bo'limi bizni boshqa bezovta qilmaydi. Biroz uxlayman. Ertaga gaplashamiz. Bemalol dam olaver, xo'pmi? Xayrli tun. Kechir, Svati. Uyg'otib yubordimmi? Hech qisi yo'q. Oh. U yuqoridagi xonada uxlayapti. Nima bo'ldi? Biror nima kerakmi? Yo'q, kerakmas. Bo'pti. Qayoqqa ketyapsan? Divanda uxlayman. Divanda uxlashga hojat yo'q. Bu juda noqulay. Yuqoridagi xonaga chiq. U yerda ham karavat bor. Mayli, yaxshi dam ol. Xayrli tun. Janob ofitser. Qayerda edingiz? Meni uy qamog'ida qoldirib o'zingiz g'oyib bo'ldingiz. Undan ko'ra men uyimga ketsam bo'lar ekan. Hozir uyinga bora olmaysan, Maya. Hayoting xavf ostida. Hech kimdan qo'rqmayman. Lekin kimnikidadir uzoq qolib ketishdan qo'rqaman. Jiddiy gapiryapsan. Men ham, ishoning. Bilasanmi, aynan shuning uchun jiddiy munosabatlardan qochib yurardim. Shu kabi vaziyat yuz berganida meni tushunmasligini bilardim, Maya. Bu xavfsizlik chorasimi? Ehtiyot bo'laman. Butun dunyoda bundan-da bexavotir joy bo'lmasa kerak. Muammo hal bo'ldi. Ahmoq qiz. Tentak bo'lgina. Kechamda. Sizni ish paytida ko'rganman. Yuzingizga kislota sepib yuborsa ham o'zingizni yo'qotmaysiz. O'zingizga ishoning, janob. Siz ajoyibsiz. Maya. Yashvardan. Dan. Не останавливайся. Я уже совершеннолетняя. У меня и паспорт есть. Показать тебе? Tergovda sizga yordam berishni istamaganlarni nima qilasiz? Ha? Hayki. Biz ham tilga kiritishni bilamiz. Что я буду делать без тебя? Месяц назад ты говорил, что мне с тобой делать? Ты совсем запутался.
Алло. Меня, Махеш! Sizlarga birinchi sovg'am bo'ladi. Qo'y bor, rachna. Xo'p, bunga qanday jur'at qildi? Yaxshi. Ishga qaytishing mumkin. Vazirlik. Gaplashib ko'rasiz. Endimi? Shu paytgacha keragimiz yo'q edi, shundaymi? Agar vaqtida vazirlik bilan gaplashganingizda Mahesh hozir tirik bo'lardi. Uni himoyasiz, qurolsiz qoldirdingiz, janob. Ofitser emas, vaqtincha ishdan chetlatilgan ofitser o'ldirildi. Uni qanchalar vahshiy ekanligini sizga aytgan edim. U odam emas, maxluq. U uyga bostirib kirib, Maheshni shafqatsizlarcha o'ldirdi. Bu vahshiyona qotillikni qudratli ekanini bizga namoyon etish uchun amalga oshirgan. Biz-chi nima qildik? Qonunga amal qildik. Nahotki qonun begunohlarning halok bo'lishiga yo'l qo'ysa. Portlash, tajovuzkorlik harakati oqibatida begunoh odamlar qurbon bo'lgach afsus chekishdan na foyda. Aksincha, xavf-xatar oldini olgan ma'qul emasmi? Ular tirikligida biror yordam bersangiz bo'ladi-ku. Janob iltimos, tekshiruv komissiyasiga ayting. Reddining o'limida Maheshning hech qanday aybi yo'q edi. Tan olaman, xato qildim. Uni toping. Va o'ldiring. Komissiya bilan o'zim gaplashaman. Gapir! Vishnu qayerda? Vasu qayerda? Gapir! Hech nimani bilmayman! Yo'q! Hech narsani bilmayman!
gapir. Haydarobod politsiyasi Vishnu Mombasda o'ldirilgani haqida xabar olgan ekan. Yashning uyida halok bo'lgan odamlar va susimli odamning qo'lida ishlashgan ekan. Ishonchim komil, janob. Vasuni topsak, Vishnuni ham topamiz. Vasu qayerda? Vishnu qayerda? Mayyani opasi bilan gaplashib ko'raman. To'yni keyinroq qilarmiz. Nimaga? Nega qoldiramiz? Jinoiy to'dalarni yo'q qilgan bo'lsangizda Vishnuni hamon qo'lga olganingiz yo'q. To'yini qoldirishga hojat yo'q. Lekin turmush quraverishsin. Bizning ishda qachon nima yuz berishini hech kim bilmaydi. Ishimiz shunaqa. O'ziga xos. Opasi bilan shunchaki gaplashib ko'raman, hammasi iziga tushib ketmaguncha. Svati, hayotimiz qachon tinch o'tgan? O'zing yaxshi bilasan. Bugun Vishnu bo'lsa, ertaga yana boshqasi. Shunga qaramay, ehtiyotkorlik choralarini ko'rgan ma'qul. To'yni bir necha kunga qoldirsak nima o'zgaradi? Vishnu va uning ko'ppaklaridan qo'rqayotgandek bo'lib qolamiz. Lekin axir o'zing jinoyatchilardan qo'rqib oila qurmaslik bu qahramonlik emas, haqiqatdan qochishdir demaganmiding? Ertaga to'ydan keyin Mayyani shu yerga olib kelaman. U shu yerda, mening uyimda yashaydi. Masala hal. Birgalikda nishonlaymiz. Yo'q. Ertaga Maya bilan nikohdan o'tamiz. To'y ziyofati esa Vishnuni yo'q qilganimizdan keyin bo'ladi. Alo. Salom, qalaysan? Telefonni ko'tarding, demak marosim hali boshlanmagan. Shu yerda to'xtatib yuboring. Tikuvchining yoniga kirib chiqaman. Shoshma, mashinani qo'yib sen bilan birga boraman. Uzoq emas, tashvishlanmang. Svati. Shunchaki vahimachi do'sting, ertayu kech meni himoya qilish bilan obora. Sizlarni juda sog'indim. Unda tezroq kel. Bo'pti, Mayyani yoniga bora qol. Yana mendan rashq qilib yurmasin. Xayr. Xayr. Meni tanidingmi? Vishnuman. Baxtlimisiz? Mahesh. Sizga aytgandim-ku, unutish uchun vaqt kerak bo'ladi deb. To'yimizni keyinroq qilsak ham bo'lardi. Menga e'tibor qilma. O'zing baxtlimisan. To'yimiz haqida orzu qilarding. Baxtliman. Sizga aytmoqchi bo'lgan gaplarim shunchalar ko'pki, lekin negadir bugun tilim sira aylanmayapti. Gapirmasang, o'zimni noqulay his qilaman. Chaho bhi to main kaise kahun, sari jo baatein dil kehta hai, lehar sa
सपनों के कैसे गिनूं, दरिया बहता ही रहता है। चाहो भी तो मैं कैसे कहूं सारी जो बातें दिल कहता है, लहर सपनों के कैसे गिनूं, दरिया बहता ही रहता है। Vishnu, bu ikkimiz o'rtamizdagi kurash. Uni qo'yib yubor. Rafiqangni qutqarish uchun muloyimroq gapirsang bo'lardi. Bu ikkimiz o'rtamizdagi adovat emas. Shu paytgacha men o'z ishimni, sen o'z ishingni qilib kelayotganding. Akamni hibsga olib, o'z burchingni ado etsang bo'ldi edi. Men esa uni qamoqdan olib chiqib, o'z burchimni ado etardim. Shunda hech kim aziyat chekmasdi. Lekin afsuski, aqllilik qilib akamni o'ldirding. Bu bilan menga azob berding. Endi sen azob chekasan. Azob chekish qandayligini ko'rib qo'y. Yo'q. Yash qayerdaligini aytsam, Svatini qo'yib yuborishga kelishgandik. Adashyapsan. Yash o'lsa, Svatini qo'yib yuboraman degandi. Yashni o'ldira olmagan bo'lsang, men aybdor emasman. O'zing aybdorsan. Aybing Yashni kasalxonaga olib borib, hayotini qutqarib qolganingda. Xatoingni tuzatishim mumkin. Senga yana bir imkoniyat beraman. Men ham odamlarim ham kasalxonaga kira olmaymiz. Sen esa o'sha yerdasan. Uni o'ldir. Va men Svatini qo'yib yuboraman. Yordam
yordamchisi Yashvardan Panjgandagi shifoxonada og'ir jarohat natijasida vafot etdi. Aytishlaricha u Panjganga uylanish uchun kelgan, lekin rafiqasi ishsiz yo'qolgan. Uni kasalxonaga og'ir jarohat bilan olib kelishgan. Shifokorlarning ma'lum qilishicha ahvoli ancha yaxshi bo'lgan. Yarim yil oldin inspektor Yashvardan 4 ta yirik jinoiy to'dani yo'q qilishda ishtirok etgan. Unga o'sha to'dalardan biri hamla qilgan degan taxminlar mavjud. Politsiya esa hozircha bu taxminlarni tasdiqlagani yo'q. Batafsil ma'lumotlarni kechki yangiliklarimizda ko'ring. Kecha ahvoli yaxshi bo'lgan, lekin bugun kutilmaganda nafas olmay qo'ygan va olamdan o'tgan. Uni o'ldirdim. Manzilni jo'nataman. Bir o'zing kel. Rafiqingni olib ketishing mumkin. U nima dedi? Svati qayerda ekan? Alibankda ekan. U yerda qancha mahkama bor, Kamlish? 6 ta. U yerda komissar yordamchisi kim? Gaytonda. Yordam so'rasak bo'ladimi ulardan? 4 ta bo'linmasi bor. Savan, mashinamiz nechta? Yash, meni kechir. Qo'rqoqlik qildim. Svatini qutqarish uchun biz ham shunday qilgan bo'lardik. Unga hech nima bo'lmaydi. Mayachi. Uni albatta topamiz. Svati qayerdaligini bilamiz. Avval uni qutqaramiz. Yaxshi bu ahvolda. Yaxshiman, ketdik. Joyingizga yoting, ofitser. Yo'q. Hamshira, menga kuchliroq og'riqni qoldiradigan dori bering. Uxlatadigan emas, og'riqni qoldiradigan. Aks holda uyg'onishim bilan sizni o'ldiraman. Yash. Yash. To'xta. U yerga borma. Nimaga? Shunchaki yur. Ketdik. Qoch. Svati! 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 Yash. Yash. Menga yordam ber. Yash, yordam bersang-chi. Tezroq. Yordam ber. Это я во всем виноват.
Yash. Yash. Atul bormi? Atul. Atul endi yo'qligini bilaman. Bechora rafiqasini ko'rib, yuragi yorilib o'lgandir-da. Shunday vijdonli odam rafiqasini qutqarish uchun o'z do'stini o'ldirdi. Seni ham ittek o'ldiraman. Tinchlan. Maya menga kerak emas. Siz uchalangiz kerak edingiz. Yakka o'zing qolding. Kelasanmi yo halok bo'lgan do'stingning rafiqasi seni qiziqtirmaydimi? Ha, do'stlarimni o'ldirding. Endi men seni nima istaysan? Seni o'ldirmoqchiman. Bir o'zing kel. Atulning xatosini takrorlab o'tirma. Aytganimni qilmasang, tirik qolasan, ammo bir umr Mayaning o'limida o'zingni ayblab o'tasan. Bir o'zim boraman. Yolg'iz o'zing qolding. Kamlesh. Yaxshiman, yash boraver, qoch pechi yo'l qo'yma. Uni yo'q qil. Yuqoriga chiqishing shart emas. Mayani pastga tushirib yuboraman. Maya! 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 Maya. Vaqt soatim yetganida ko'zimni yumib bag'ringizda jon berishni istayman. Faqat shu orzuim amalga oshdi. Maya. Qolgan orzularim. Maya. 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 Bu dunyoda ham azobdan qutula olmaysan demaganmidim?
Tarona.tv eng yangi kinofilmlar olami. Yosh. Eshitaman, Kamlish. Yangi xabarchi bor. Yaxshi, hozir boraman. Bugun kech qaytaman.